Lekin rasmdaging yoqdi menga, yomon sikkim keldi san, to'g'risi. Qanaqa rasm, блядь, ey? Uff. Ona zek qaysi rasm haqida gurung ketyapti? Buni rasmi. Kimda, bunimi? Rozani. San ko'rgan, Sardor. Hamma ko'rdi uni. U eski, u yanvarda chiqdi. Zek sanga endi yetib bordi. Не, просто chi фигура такая, да? Ey, Roza. Nimaga junini olmaysan? Manda jun это yo'q. Это Photoshop. Это Nimaga junini Photoshop. olmaysan? Bunday yaqinlashtirib qarasang, это jun emas, Photoshop это. To'xta, hozir mana man yaqinlashtirib qarayman. Onangni sikiysan. Ha, bilazik, voy bilazik. Rahmat, rahmat. Biz ham ko'raylik deydi. Telegram kanalimga tashlab beraman, mayli qo'ysin. Qo'yma, Mayli. ko'rsan, nada, Juni yo'q ekan uni, ey. Jun emas bu. Ha? Amni soyasi-ku bu buni. Jun yo'q bunda. Qanday qilib pastga qarab Amnisi. yuqori soyasi bo'ladi. Yo'q, man. Zek aka, Jun emas manga bu, tashlamang. Yonidagi quloqchalari, klitor militor ani quli-qulisi o'sha bu. Jun yo'q bunda. Mana. Mana bu yaqin, mana. O mana. Shuni Jun yo'q, o'zing bu, san настоящий o'zing ekansan, ey. Здесь ничего такого, bu nima yo'q bu yerda. Photoshop, Photoshop hech narsa yo'q. Bu o'zingsan san настоящий. San yibanmisan, nima bilan WhatsApp sila qilib serquyoshga turamanmi, долбоёб? Hozir Sen quyoshga turgani yo'q, просто Ana hozir, yashimoqchi hozir bo'lgansan rasmga tushib. Mana hozir akalarni o'zi aytadi. Do'stlar, Telegramdan Sardor Gangster 13 deb yozsanglar kanalim chiqadi. O'sha Qo'yma, kanalga Sardor, qo'yma, keyin yana gap so'z bo'ladi. Endi shu tema yopildi. Qilma, пожалуйста. Kutmislar, сука, zek, ovozingni yop, заебал qilding. Tashladim.